Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Ramazon oyi 17 mart 2026 yil Devashtich nohiyasining Mujun jamoatidagi yana bir fayzli xonadonning tungi fon ishini tamomladik. Ustozimiz Usta Muhriddin akaning obyektlari birgalikda mana shu tungi fon ishlarini tamomladik. Ustozimizning mashhur gaplari bor: "Arzon ish sifatli bo'lmaydi, sifatli ish arzon bo'lmaydi." Albatta, sifat, качество ga birinchi o'rinda e'tibor berib qo'yasizlar. 11 metrga 3 metr joy, ikkita kosmosni chiroyli qilib mana urib berganmiz. Tungi fon, крыша ishlari bo'yicha ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Nimaiki xizmatlar bo'lsa, sifat, качество birinchi o'rinda. Sifat, качество ga albatta e'tibor berib qo'yasizlar. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, albatta layk bosishni unutmang.